بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أسمان يلدزلر بلن يارتب زينت لغن ديك دنيانا عالملر بلن منور قلغن نرفشان اتكن وأولارن دا qiyomatga qadar so'nmas yulduzlar etgan Rabbimiz Alloh subhanahu va taologa beadad hamd va sanolarimiz bo'lsin. Ikki dunyo oftobi, sarvari koinot, sevgili payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallamga durud va salovatlarimiz bo'lsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Muhtaram ustozlar, aziz ahli ilm, ahli hilm, qadrdon yori birodarlar, hazratimizning muxlislari, shogirdlari, Alloh subhanahu va taolo ushbu anjuman sari bosib kelgan qadamlaringizga bitmas, tuganmas ajru savoblar yozgan bo'lsin va anjumanimizning fayziga, fayz shukuhiga shukuhni ziyoda bo'lishini o'zi muvaffaq aylasin. Anjumanimizni an'anaga ko'ra Qur'oni Karim tilovati bilan boshlaymiz. Anjumanimizning mazmuni ikkita asar taqdimoti. Birinchisi hazratimizning jigarbandlari Muhammad Amin Hojikamning qalamlariga mansub Islomga bag'ishlangan umr nomli xotira kitobi. Ikkinchisi hazratimizning rayhonalari Odinaxon Muhammad Sodiqning mufassal tajvid asarlarining ikkinchi nashri taqdimoti. Anjumanimizni avvalini tilovat bilan boshlash uchun navbatni Zayniddin Qorakaya beramiz. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة أصحاب الجنة هم الفائزون لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون هو الله الذي لا عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم هو الله الذي لا عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم
هو الله الذي لا إله إلا هو الملك هو الملك القدوس السلام المؤمن من المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم صدق الله العظيم. Şimdi mübarek günlerde Ramazan-ı Şerif'in arafasında okulgan tilavatlardan ve yaxşı amallardan bana bu çıkılıyken kitaplarını sahablardan Avvalo Rasulullah Muhtaram aleyhissalatu vesselam hazretlerinin ruh paklarına barcha mu'minu mu'minat muslimatlarına qatorida ulug' ustozimiz shayx hazretlerinin ruh paklarına shuning valide muhtaramalari padar buzurgvorlari hammamizdan o'tgan ustozlarimiz ulug'larimiz ota-onalarimiz rahmatinga olgin hammalarini qabrlarini jannatni bog'larga aylantirgin bugungi duolarimiz bilan hazratimizni maqomlarini jannatdagi maqomlarini ko'tarib ruhlarini shod aylagin Parvardigora bu majlisni, bu yozilgan kitoblarni o'zing muborak qilgin. Va sallallohu ta'ala xayr xalqi Muhammadin va alihi va sahbihi ajma'in. Rahmat qoraka Alloh salomat qilsin. Dinimiz ezgulik dini, insoniylik dini, oliy janoblik dini. Shuning uchun dinimiz Islomda o'tganlarni xotirlash ularning ezguliklarini, ibratli hayotlarini yodga olib, ulardan yaxshi namuna olish targ'ib qilingan va dinimizda alohida ko'rsatilgan. Qur'oni Karimda oldingi payg'ambarlar, solih insonlarning qator hikoyalari, ibratlari keltiriladi. Hatto mana Kahf surasini olsak, deyarli barchasi ana shundoq ibratli qissalar bilan to'la. Rasul akram alayhissalotu vassalom o'zlarining hadislarida ko'plab oldingi ummatlarning namunalarini, solih insonlarning hayotlarini so'zlab berganlar. Muhaddislarimiz o'zlarining hadis to'plamlarida, misol uchun Imom Buxoriy o'zlarining sahihlarida Manoqiblar degan alohida kitob ochib, unda Rasul akram alayhissalotu vassalomning o'tgan ummatlar haqida, payg'ambarlar haqida aytgan ta'rif va tavsiflarini keltirganlar. Alloh subhanahu va taolo islom ummatini keyingi kelganlari, o'zlaridan oldin o'tganlarni haqqiga go'zal duolar qilishlari, ularni xayrli, yaxshi niyatlarda yodga olishlarini alohida tavsiflagan. Rasul akram alayhissalotu vasallam o'zlarining hadislarida "Uzkuru mahasina mautakum" o'tganlaringizning yaxshiliklarini, fazilatlarini yodga olinglar deganlar. Ulamolarimiz hikmatlarda aytadilarki, "Inda zikris solihun sol as-solihin tanzilur rahma." Solihlar zikr qilinganda Allohning rahmati yog'iladi. Ushbu tushunchalar mana shu asoslarga binoan islom ulamolari qadimdan
o'tgan solih kishilarning hayotlarini yozishga, ularni sahifalarga qaydlashga alohida e'tibor berganlar. Hatto bizning diniy asarlarimiz turkumida tabaqotlar, tazkiralar, manoqiblar, siyrat kitoblari alohida bir yo'nalish bo'lib yuzaga kelgan. Ana o'sha manoqiblar, tazkiralardan maqsad avvalo o'tgan tariximizni tanish va ana o'sha go'zal qolip asosida kelajak avlodlarini yuksak bir axloqda tarbiyalash bo'lgan. Alloh subhanahu va taoloning marhamati islom ummatini har bir zamonlarda katta-katta mujtahidlar, olimlar, fidokor ulamolar, fuqaholar bilan ta'minlab turgan. Yurtimizdan chiqqan allomalar bunga yorqin misol. Ana o'shandoq Imom Buxoriy, Imom Termiziy, Jarulloh Zamaxshariy kabi allomalarimiz nafaqat o'z yurtimizda, balki butun dunyoga tatigulik xizmatlarni qilganlar. Ana o'shandek ulug' allomalarimizning so'nggi vakillari ustozimiz Shayx Muhammad, Muhammad Sodiq, Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf hazratlari edilar. Alloh u zotni o'z rahmatiga olgan bo'lsin. Hazratimizning hayotlarini, u kishining xotiralarini vafot etgan kunlaridan buyon bugungacha uzilmasdan kelayotgani o'zi u kishining maqomlarini hammamizga bir ta'kidlaydi. Ana o'sha xotiralar silsilasining sar halqasi, oltin bir halqasi hazratimizning inilari Muhammad Amin Hojakamning qalamlariga mansub Islomga bag'ishlangan umr kitobi bo'ldi. Bismillahirrohmanirrohim. Alhamdulillah va salatu vassalamu ala rasulillah. Allohim shukrlarga yetkizganiga behisob shukrlar qilgan holda va bu kunlarga yetib kela olmaganlarni haqlariga duolar qilgan holda ularni mag'firat etishini Allohdan iltijo qilib so'raganimiz holda so'zimizni boshlaymiz. Ardoqli ustozimiz Shayx Rais Muhammad Sodiq Muhammad Yusufning tabarruk dadalari Muhammad Yusuf hojilarimiz bilan ko'p marta suhbatlaridan bahramand bo'lish, hatto juma ma'ruzalari xutbalarini tinglash baxtiga muyassar bo'lgan edim. U kishini suhbatlari nihoyatda ma'noli va islom olimiga xos ilm ila bo'lar edi. Hozir dadamizning vafotlarini eshitib ko'nglimiz juda og'rigan, ammo u kishini janozalariga borolmasligimiz bizni yana ham ko'p parishon qilgan edi. U janozaga borib kelgan do'stlarimiz, birodarlarimiz janoza haqidagi bayonlarni ayta turib janozada Hoji dadamizning shu o'g'illari Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusufning so'zlagan gaplarini aytib berishdi. Ana shunda juda ko'p gaplar ta'sir qildi, ammo bitta gaplari mana hozirga qadar eslaganimda butun vujudimga bir alohida bir his tuyg'u beradi. Debdilarki, dadalarining tobutlari ustida turib mana siz nikohlarini o'qigan odamlar kelishdi janozaga. Va siz qulog'iga azon etgan odamlar keldi janozangizga. Yuzaga qaraganda bu juda bir oddiy gaplarga o'xshaydi, chunki har bir masjidda imomlar, muhtaram domlalarimiz hayotlari davomida yuzlab, minglab nikohlar o'qiydilar, chaqaloqlarni qulog'lariga azonlar aytadilar. Bu kundalik bir oddiy holat. Lekin men bu tobut tepasida turib aytilgan bu gapni eshitib turib, o'sha janozaga yig'ilgan va hademay mana shu tobutni yelkaga oladigan odamlarning ruhiy holatini
his qilganday bo'ldim. Shu odam masalan meni farzandimga qulog'iga azon aytganida yoki nikohlaganida degan bir tuyg'u ularni to o'sha qabristonga qadar kuzatib borganini his qilganday bo'ldim. Endi hozir aytdim bir oddiy gaplarga o'xshaydi deb. Biz uchun shunday. Lekin azon aytish quloqqa yoki nikoh o'qib qo'yish bilan imomni, xususan shu men bilgan Muhammad Yusuf Hoji dadamizni vazifalari yakunlanmagan. Chunki bu nikoh o'qish va quloqqa azon aytish katta bir mas'uliyatning davomi hisoblanadi. Ayniqsa qishloq joylarda. Ya'ni o'sha bugun nikoh o'qilgan yosh oilalarning baxti, farog'ati, halovati ko'p jihatdan o'sha imomga, domlaga bog'liq bo'ladi. To'g'ri, masalan, oilalarda har xil gaplar chiqadi. Shu birinchi galda o'sha oilalarni saqlab qolish uchun o'sha nikoh o'qigan o'sha qadrdon domlalariga borishadi va bu nikoh endi o'sha qo'shimcha nasihatlar bilan, yo'l-yo'riqlar bilan davom etadi. Qulog'iga azon etilgan bolalar juda haligi jarangdor ismlar qo'ygani bilan ba'zan ana shu ismlarga noloyiq yo'ldan yura boshlashadi. Ularni odoblarida, xulqlarida sal noto'g'ri kamchiliklar paydo bo'la boshlashadi. Ana shunda ham o'sha domla, shu bolani qulog'iga azon etgan domla bolani to'g'ri yo'lga solishda ishtirok etadi. Ana shu buloq boshidagi janozaga yig'ilganlarning o'sha deyarli hammasi shu hozir dadamizdan ana shunday bir katta yordam olishgan, ya'ni ruhiy yordam olishgan. O'sha nikoh o'qigan yoki azon etgan domla imomlar o'sha yoshlarga agar ta'bir joyi bo'lsa bir ma'naviy ota darajasiga ko'taradilar va ular o'zlarining mas'uliyatlarini hamisha davom ettiradilar. 2015 yilning bahori anorog'i 1 mart kuni ayamajiz tabiatni dildiratdi, ya'ni tabiat endi kulib ko'z ochayotgan paytda sovuq kirib keldi va xuddi shunday ayamajiz necha yuz minglarcha, ehtimol millionlarcha musulmonlarni qalbini ham sovuqdan bildiratdi. Ya'ni bu sovuq xabar Shayxur Rais ustozimizning vafotlari haqidagi xabar xuddi o'sha tabiatni holatini biz odamlarga ko'chirdi. Ko'kcha masjidiga borib janoza boshlanishini kutib o'tirganimda men beixtiyor bundan salgina oldin deymiz, chunki 1-2 yil tarix uchun salgina vaqt hisoblanadi. Bulavashdagi janozani va unda shayximizni otalarini tobuti ustida turib aytgan gaplarini esladim. Chunki ko'kchadagi janozaga yig'ilayotgan odamlar, yozuvchilar til bilan aytganda selday yog'ilib kelayotgan odamlar, ba'zilari xuddi Shayxul Raisimiz aytganlaridek, ba'zilariga nikoh o'qiganlar, ba'zilarini farzandu nevaralarini qulog'iga azon etganlar. Lekin juda ko'pchiligi bu azon yoki nikohdan bebahra qolganlari bilan hazratning asarlaridan bahramand bo'lganlar. Kishining taravuh namozlaridagi va boshqa holatlardagi juda ko'p ma'ruzalarni tinglab bahramand bo'lganlar.
qahramon bo'lishgina emas, ko'p narsalarni to'g'ri yashash ilmini o'rganib, xayrli ishlar qilish ilmini o'rganib, ularga amal qilib, savob yo'lida hayot kechirishni o'rganganlar. Shu nuqtai nazardan ham o'sha ko'kcha janozadagi janozaga kelganlarning ehtimol 80%dir. Hatto kelib qo'l olib ko'rishish vaqtiga emaslar bo'lishmagan. Ammo bu ustozni o'zlariga hali aytganidek ma'naviy ota sifatida qabul qilganlar. Ular o'sha butun ko'ksiga yig'ilgan musulmonlar o'sha kuni o'zlarining ma'naviy otalarini janozasiga to'plandilar deyishimiz mumkin. Men shu haqda o'yladim. Endi janoza o'qish hammaga ma'lum bir necha daqiqalik holat, bir necha daqiqada janoza namozi o'qib bo'lmadi. Undan keyin bu janoza ayriliqning boshlanishiday bo'lib ko'rinadi ko'pchilikka. Chindan ham jismoniy ayriliq bor, ammo hayot faqat jismoniy birgalik yoki jismoniy ayriliqdan iborat emas. Bu tomonda oxirat bor, abadiylik bor. O'sha eng muhimi qiyomatda o'sha bugun janozasi o'qilayotgan ustoz bilan qiyomatda yorug' yuz bilan ko'rishish umidi bor. Shu nuqtai nazardan bu ayriliq doimiy emas deb hisoblaymiz. Chunki diydor endi qiyomatga qoladi. O'sha kunlari o'zaro suhbatlarda ham ustoz haqida xotira yozish, xotira kitobini yaratish haqida so'zlar bo'ldi. Va bu haqda ko'pchilik xabar ham topdi. O'sha kunlari birov aytsa, aytmasa, juda ko'p bilganlar, bilmaganlar, bir marta ko'rganlar, adabiyotni biladiganlar yoki adabiyotga havasi boru, hali yaxshi yozishni bilmaydiganlar, hammalari o'zlarini qalblaridagi o'sha hijronni, o'sha vaqtinchalik, o'sha ayriliq azobini qog'ozga tushirishga harakat qilishdi. Shulardan Hazratimizning qizlari Madinaxonning bir nechta marsiyalari yoki o'sha Hasan Husayn qorilar yoki yana boshqa juda ko'plab o'sha xotiralar o'sha Hilol nashriga, islomimizga oqib kela boshladi. Bundan tashqari birov aytmasa ham butun o'sha Markaziy Osiyodagi musulmonlarni xonadonlarida hatmi Qur'on qilish boshlandi. Endi buni hisobi yo'q, necha ming ekanligini hech kim hisoblab berolmasa ham kerak. Mana shularning hammasi odamlarning, musulmon odamining Hazratga bo'lgan muhabbatini bir nishonasi bo'lib qoldi. Endi kunlar o'tgani sayin go'yo biz marhumlardan uzoqlashgandek bo'lamiz, aslida unday emas. Kunlar o'tgan sayin xotiralar bizni marhumlar tomonga yana ham kattaroq kuch bilan tortib boshlaydi. O'sha internetga yuborilgan katta kichik xotiralar bizni endi bu ish bilan jiddiy shug'ullanishga undadi va biz Hazrat Shayxur Rais Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf haqida xotiralarni bir to'plam holida, kitob holida chiqarish harakatini boshladik. Bu oson ish emas edi. Chunki xotiralar ham har xil bo'ladi. Masalan, ba'zilar o'sha xotiralarida marhumning ilmidan olgan taassurotlari haqida gapiradigan bo'lsa, ba'zi birlari falon joyda birga choy ichgan edik degan qisqacha bir gapini ham chekilishgan. Biz bu yerda kitob tayyorlashda asosiy maqsadimiz o'sha bitta savolga javob berishimiz kerak.
ya'ni o'sha yoziladigan, to'planadigan xotiralar bitta asosiy savolga javob bersin. Ustozning ulug'ligi nimada edi? Ya'ni ilm sohasidagi ulug'ligi, shaxsiy odobi va ma'lum o'sha hayotiy muammolarga bo'lgan munosabati. Faqat shunchaki ko'rishdek, qursizlanma, bizni o'shanda xursand qiluvdilar, endi xafamiz degan gaplar, yoki bizni tashlab ketdilar, hijrondamiz degan gaplar bu kitoblar uchun muhim emas. Aslida bugungi kundagi odamlar uchun, bugungi kundagi o'quvchilarimiz uchun, bugungi kundagi o'sha shayximizning o'sha muhlislari uchun bu kitob unchalik zarur emas. Unchalik deyapman. Chunki ular hammasida, masalan bizda, sizda, hammamizda shayximiz tirik holda turibdilar. Qulog'imizda gaplari jaranglab turibdi. Bu kitob shayx qanday edi degan savolga javob beruvchi kitob kelajak avlodlarga kerak. Masalan men nevaramga aytib berishim mumkindir. Va oradan yillar o'tib, u nevaram o'zini bolasi etadigan bo'lsa, men aytayotgan gaplarni yarmi esidan chiqib qoladi, shubhasiz. Mana shuni nazarda tutib, biz bu kitobni tayyorlashda birinchi galda ana shu kelajak avlodni nazarda tutishimiz kerak edi. Ya'ni biz kelajak avlodga ulug' odam haqida, uning ulug'ligi haqida nimalarni gapirib beramiz? Va bu kelajak avlod bu kishidan nimani o'rganadi? Gap shunda, nimani o'rganadi? Mana biz aytaylik, o'sha Abu Lay Samarqandiy yoki Abu Hamid Azali yoki o'sha Hasan Basri va shulardan eshitgan hikmatlarimiz bilan nimani o'rganyapmiz? Oradan ba'zilardan 1000 yil o'tdi. Inshaalloh 1000 yil o'tib, 1000 yil o'tgandan keyin yashaydigan avlodlar ham o'sha biz bugun tayyorlaydigan kitobdan Shayxul Rais Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf qanday odam edilar degan savolga javob topishlar kerak. Demak, ulug' odamlar haqida yoziladigan xotira kitoblarining tarbiyaviy ahamiyati katta bo'ladi va bu o'sha kitob uchun xizmat qiladigan odamlarning diqqat e'tiboridan chetda qolmasligi kerak. Xo'p, endi Hazrat Shayxul Rais Muhammad Sodiq Muhammad Yusufni atroflarida odamlar juda ko'p edi. Ularning ichida o'sha allomalar ham bor edi, yozuvchilar ham bor edi, yoki oddiy muhandislar, yoki dehqonlar, xullas musulmon ahli ko'p edi. Va ularni deyarli juda ko'pchiligi juda ko'p ibratli voqealarni aytib berishlari kerak. Lekin Hazratning hayotlaridagi shunday nuqtalar, shunday voqealar borki, uni faqat Hazratning eng yaqin odamlari hikoya qilib berishlari mumkin. Hatto shunday voqealar borki, uni Hazratning farzandlari ham hikoya qilib berisholmaydi, chunki ular ham faqat boshqalardan eshitgan, o'zlari guvoh bo'lmagan. Mana shu yerda endi birinchi o'rinda Hazrat ukalari Muhammad Amin, Muhammad Yusufning xizmatlari biz uchun juda zarur bo'lib ko'rindi. Faqat shukrki, u kishining o'zlarida ham qalblarida shunday niyat tug'ilgan ekan va o'sha janoza kuklari bu haqda qisman suhbatlashgan bo'ldik. Afsuski, o'sha kuklari Muhammad Aminni ham tog'lari qochib, bu haqda ko'p gaplashganimiz yo'q. Lekin mana qarangda, aytaylik, Hazratning ma'lum bir kitoblarini yuzaga chiqish tarixini bir alloma do'stlari hikoya qilib berishlari albatta bu ham kerak. Lekin Andijonning uzoq bir qishlog'ida urushdan keyingi bir og'ir yillarda Buxoroga borib o'qigan Muhammad Yusufning
hayotlari, u kishining ko'rgan qiyinchiliklari, u kishining kichik farzandlarini, janjib farzandlarini andijonga tashlab ketganlar. Va yana bir narsaga ahamiyat berish kerakki, o'sha Muhammad Yusuf hazratlarimiz Buxoroda o'qigan paytlarida mamlakatda iqtisodiy ahvoli juda og'ir bo'lgan. U kishining yo'lda o'qishlari, bu yerda bolalarini, farzandlarini tarbiya qilishlari. Islom yo'lida jonini tikkan odamning bu yo'ldagi xatti-harakatlari. Mana bu narsalarni faqatgina Muhammad amin gapirib berishlari mumkin edi. Muhammad amin bu kitobni boshlab qo'yib, keyin o'sha davolanish jarayonlari bilan ozgina band bo'ldilar. Lekin meni xabarim bor, bu ishni hech qachon tashlab qo'yganlari yo'q, tavim yo'qdir. U davom etdi har qanaqa holatda ham. Endi men Muhammad aminga bir qoyil qoladigan joyim, o'zini otasi yoki akasi haqida xotira yozishda og'ir ish yo'q. Masalan, men ham yozishim mumkin, men ham ba'zi narsalarni yozganday bo'ldim. Lekin mendagi ruhiy holat bilan Muhammad amindagi ruhiy holatni odam his qilib ko'rish kerak. Chunki bolalik xotiralarini yozish ikki xil. Ham kulib turib, quvnab turib, bir surur bilan eslash mumkin. Va ikkinchi holat endi boshqacha. Masalan, o'sha bu kitobda akaning ukaga bo'lgan mehri, kichkinaligi paytidagi ularni o'qishlari, ularni yozayotgan paytda Muhammad amin qanday bir ichki bir sog'inish, hatto bir ruhiy azoblar bilan yozganlarini men tasavvur qilyapman. His qilolmayman, lekin tasavvur qilyapman. Chunki bunga o'xshagan voqealarni biz hazrat hayotlik paytlarida ham ko'p eshitganmiz. O'zaro har turli davrlarda o'sha bolalik xotiralar uyg'onardi. Masalan, o'sha hazrati vafotlaridan bir 10 kuncha ilgari bir andijonlik birodarimiz uylarida o'tirganimizda Muhammad amin hazratning uylanish to'ylarini va Namanganga nikohga kelishlarini bir kula-kula gapirib bergan edilar va uni davomiga chalasiga deymizmi, hazratni o'zlari ham ha, hatto manday ham bo'ldi deb kula-kula gapirib bergan edilar. Endi mana o'sha xotiralarni ikkinchi qismi, ya'ni bolalik xotiralarni birinchi ko'rinishda, ya'ni o'sha hazrat hayotlik paytlaridagi eslash bilan u kishini o'tganlaridan keyingi eslash orasida katta farq shundaki, mana endi o'sha kula-kula eslangan eng qiziqarli voqealar ham qog'ozga tushayotgan paytida ko'z yoshlari bilan birga tushadi. Va o'sha men bilmadim, agar ta'bir joiz bo'lsa, shoirlar til bilan aytadigan bo'lsak, Muhammad amin bu xotiralarni faqatgina eslab emas, o'sha yurakni bir azobli chig'liqlaridan o'tkazib yozganlar. Endi hozir siyoh bilan yozilmaydi, agar o'sha siyohga ramziy ma'noda o'xshatadigan bo'lsak, bu asarni yozishdagi siyoh o'sha muallifning, ya'ni Shayxur raisimizning muhtaram ukalari Muhammad aminning ko'z yoshlari bilan yozilgan desak mubolag'a bo'lmaydi. Buni faqat o'zlari biladilar, chunki qog'oz va qalbdagi xotira mana ularni qalbdan qog'ozga o'tishdagi ruhiy azoblar. Muhammad amin shunchaki bir oddiy uka bo'lmaganlarda, mana har bitta oilada aka-ukalar bor,
aka o'zining aravasini tortib yuradi, uka o'zining aravasini, kasblari ham boshqa, aka boshqa. Bu yerda endi haligi qo'pollar bo'lsa ham maqol bor, katta arava qatdan yursa kichigi ham shunday yuradigan maqol bor. Bu yerda hazratimiz o'sha din ilmi, islom ilmi yo'lidan yurdilar va Muhammad Amin ham shu yo'ldan yurdilar. Bu kishi ham o'sha madrasa ilmini oldilar. Mana endi uzoq yillar davomida shu oddiy aka-ukamiz shu ilm yo'lidagi ustoz va shogird maqomida yurishdi desam balki to'g'ri bo'lar. Chunki hazratimizni farzandi arjumandlari Ismoiljon voyaga yetmasdan oldin Muhammad Amin hazratimizga bir kotib vazifasini bajardilar deyish mumkin. Chunki men ko'p narsalardan xabarim bor o'zimni. O'sha dastlabki o'sha kitoblarni qog'ozga tushirish, kitoblarni nashr etish va ularni tahriri va boshqa tashkiliy jarayonlarni deyarli hammasi Muhammad Amirning zimmalarida bo'lgan edi. Va o'sha 90-chi yillarda, 80-chi yillarning oxirlarida Mavaro'i Nahr nashriyotini tashkil etilishi va bu nashriyotdagi Muhammad Amirning tashkilotchilik va rahbarlik faoliyatlari judayam katta bir ahamiyatga ega. Men o'zim juda ko'p foydalanganman bu nashriyotdan va bu nashriyotni xodimlaridan. Hazrat muftiy bo'lganlari uchun u kishini vaqtlari kam bo'lardi. Biz har kuni ham uchrasha olmas edik, vaqti-vaqti bilan uchrashardik, lekin Muhammad amimni haftasiga hech bo'lmasa 2-3 marta uchrashardik. Men shu nashriyotga kelardim. Maqsad ulardan nimanidir o'rganish. Chunki menda ilm yo'q edi u paytda. Hech bo'lmasa ozgina bo'lsa ham nimanidir o'rganish. O'sha shaydanat kitobini ham nashrga tayyorlayotgan paytimizda unda o'sha Ibrohim surasini o'sha o'zbekcha tarjimasini berishni o'yladik. Keyin men Muhammad amiga kelib aytdim, shuni aslini bizga ko'chirib bering. Ya'ni o'sha arab harflarida aslini shuni chiqaraylik. Odamlarning ko'zi tushguncha shu arabcha harflarga chiqupet ana sovet davri hali hozirgidagiday erkinlik imkoniyatlari yo'q dinga nisbatan. Ana shunda qarang, O'zbekistonda hali juda ko'p idoralarda o'sha katta-katta nashriyot tahririyatlarda hali kompyuter yetib kelmagan edi. Lekin Mavaro'ida ham nashriyotlari bor edi. Va o'sha shunday kirdilarda mana ham kompyuter haqida tasavvurim yo'q edi. Shunday haligi hozirgi nuqta nimalarni tugmachalarni bosib Ibrohim surasini nariyoqdan nimadan chiqarib berdilar. Va uni keyin biz tahririyatga olib kelib Sharq yulduziga u paytda hozirgi imkoniyatlar yo'q aytganimda uni surat sifatida tushirilib qo'rg'oshinga ko'chirilib keyin sahifalarga o'tilardi. Ana shu Muhammad amini ana shu bizga ko'rsatgan shu yordamlari tufayli o'sha paytdagi matbuotda birinchi bo'lib o'sha arab harflarida shu Qur'oni Karim oyatlarini chiqdi. Bu Sharqimizda ham chiqdi, shaytonatni birinchi kitobida, keyin kitob bo'lgan nimalarda ham chiqdi. Undan keyin o'sha paytda ayniqsa ko'p edi xatoliklar. O'sha dinga nisbatan bilib bilmay kirishuvchilar bo'lganda, bilsa bilmasa o'sha Allohning nomini tilga olib boshqa qilib, bu bunaqa narsa hozir ham uchrab turadi, lekin hozir o'sha olimlar nazorati tufayli ancha kamaygan. O'sha bir shaharda ishlab turganimda bir turk shoirini to'rtliklari keldi. Ya'ni unda uch qator o'sha turkcha she'r va to'rtinchi qatori oyat. Oyat-i karimani
to'rtinchi qatorga kelgan. Ya'ni o'sha to'rtinchi qatordagi oyat kalimani ma'nosi tepada kelyapti-da, shuni shu ulagan. Endi tepadagi uch qatorni tushundik, lekin biz pastidagilarni tushunmaymiz-ku. Demakdan bir maslahat qilib kelay, yana bir narsa o'tib ketib qolmasin. Keyin bordim, Muhammad Aminda kuldida kuldilar. Mana bu ma'nosida teskari ma'no chiqdi. Nima ekan desam, bitta shu uylanish kerak degan oyati karima uylanishga da'vat qilish. Mana bu so'z mamday bo'lib tushgani uchun bitta harf aksi bo'lib chiqdi. Uylanish kerak emas degan ma'no kelib chiqqan. Keyin biz kuldik, mana shu oddiy narsa bo'lsa, lekin ilmsiz odamlar shuning uchun ham ko'pincha kulgili hollarga tushib qolishadi. Agar ilmiylardan uzoq yurishsa. Lekin ilmiylar bilan yurishsa, ilmiylarni ilmidan so'rashga uyalmasdan ko'proq yurishsa, o'zlarini mana shunaqangi kulgili hollardan ehtiyot qilgan bo'lishadi. Muhammad Aminning bu kitoblarini qo'lidan holda o'qidim. Aytishim kerakki, endi bir juda bir katta bir ruhiy qo'zg'olish uyg'otdi. Meni kichikroq xotira yozib, keyin meni kengaytirish haqida o'ylab yurgandim. Lekin bu kitobni o'qigandan keyin meni bitta bir xabar fikrlar paydo bo'ldi. Ya'ni Hazrat Ustozning adabiyotlayotgan obrazlari, ya'ni adabiyot qiyofalarini badiiy asarga ko'chirish. Chunki o'sha Muhammad Aminning xotiralariga qarab tursam, katta bir badiiy asarga, romanga, islom uchun jonini bergan, islom uchun xizmat qilgan odamni bir adabiy qiyofasini bir roman darajasida yozish mumkin ekan. Hozir mana shu Turkiya deymiz, ba'zan so'rashadi, bu asar yozishga nima turtki bo'ldi. Xudo xohlasa shu asar yozilib, muxlislar yoki muxlislar shu asar yozishga nima turtki bo'ldi desa, shu qasiz shu Muhammadaning mana shu sirli bashingan ulug' xorazmasi deyishim. Har bir narsani ayniqsa shu adabiyotda qatnasi bo'ladi, xotimasi bo'ladi. Yaxshi asarni o'qiyotganingizda muqaddima siz ichkariga boshlab kiradi, ammo oxiriga borganingiz bir ko'ngliz chuka boshlaydi, cho'kishiki tugab qolayotganda. Shunday yaxshi asar, u asar tugagandan keyin siz ilohiy bir holatdan chiqishga majbur bo'lasiz deb xohlasangiz xohlamasangiz. Muhammad Aminning shu xotiralarini o'qishda oxiriga borgan sayin man qiynala boshladim. Halbuki yozgan narsalarni ko'plarini hayvoy ekanini bilaman. Bayda shu oxirida endi xotima o'rnida turib qo'yilgan. Aytdimki, bunday asarlarni xotimasi bo'lmaydi. Xotima o'rnida ham ishlasi bo'lmaydi. Ya'ni davom etish kerak. Bu hozirgi kitobimiz, bu kitobimiz aynan shu katta bir kitoblarning muqaddimasi va bunda xotima bo'lmaydi. Shuning uchun ham bu kitobga shunday baho berdim. Bu islomga bag'ishlangan umr, bu kitobning xotimasi. Ayni chog'da keyingi kitoblarning devorchasidir. Ya'ni haligi keyin yoziladigan kitoblarning devorchasi aynan mana shu bo'ladi. Men bugungi fursatdan foydalanib mana shu kitobni yuzaga chiqarishda xizmat qilgan birodarimiz Muhammad Hojiyevga minnatdorchilik bildirgan holda va Allohdan xizmatlariga yarasha ajrlar so'ragan holda yana Allohdan so'raymizki, bu birodarimizga yana ham ko'proq kuch quvvat berib, bu ishni davom ettirishlarida
hastalığı dair şifalandı, rastlasın. Keyin yakın yıllarda bu kitabını yine de kaldırırken hazırlıklardaki takdimatlarda iştirak etmiş başkalarımızda şeref olsun. Esselamu aleyküm. Rahmetullahi berekatuhu. Bu gülşen içraki yoktur, baka gülü gesebat. Bu gülşen içraki yoktur, baka gülü gesebat. Acab saadet erur, kalsa yakşılık bilaat. Dediler Hazret Nevai rahmetullahi aleyh. Ustazımız Şeyh Hazretleri Çin'den ana şundak baka gülünü bu dünyada ekip gittiler. Hazretler üçleşken uzat bulan birga o'tirgan suhbatlarini topgan har bir kishida albatta bitta xotira bor. Shuning uchun vafotlaridan beri ham xotiralar zanjiri uzilmay kelyapti. Albatta bularning ichida bu kitob taqdimoti bo'layotgan kitobning o'rni katta, chunki muallif hazratimiz bilan birga yashab, birga ijod qilib, o'zotning yonlarida xizmat qilib kelgan ulug' kishimiz Alloh subhanahu va taolodan umid qilamiz, bu kitobni hammalarimiz uchun manfaatli aylasin. Hazrat bir bizga topshiriq qilib aytgandilar, o'tgan yaqin o'tmishimizdagi qordadalarni hayotlarini to'plasanglar deb. Qo'limizdan kelgancha to'plab bir harakat qilib yurdik-ku, o'rtada bir to'xtalib qoldi. Shunda bir kuni uylarida, xonadonlarida birga o'tirganda Hazrat shu ishimiz to'xtab qoldi, boshqa ishlar bilan band bo'lib qoldik deganimda Hazrat doimgidek ilhom baxsh so'z aytdilar. Inshaalloh hammasi bo'ladi. Ulg'aysizlar, qilasizlar. Deb turib bir qo'shimcha qildilar. Mana shu o'turishimiz ham tarix deb qo'ydilar. Biz u kishini bu gaplarini shundoqqina osongina eshitib ketaverdik-ku, bu lahzalar bunchalar tez tarixga aylanishini o'ylamagan ekanmiz. Alloh subhanahu va taolo hazratimizning ilmlaridan u kishini qoldirgan meroslaridan unumli foydalanib borishimizda o'zi yori madadkor bo'lsin. Anjumanimizning ziyosiga ziyo qilib, ziyo bo'lib ikkinchi bir kitob, Mufassal Tajvid kitobining taqdimoti ham rejiga kiritilgan. Ushbu kitob haqida so'z navbatini asarning muharriri Husaynxon Yahyo qoriga beramiz. Marhamat. Bismillahirrohmanirrohim. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته عزيز أستاذلار قدرلي مهمانلار حاضر ذكر قلنگاندك شيخ حضرتلار أستاذمزنا فرزند أرجمالار Odinaxon Muhammad Yusufning Mufassal Tajvid asarlarini ikkinchi nashri taqdimoti uchun biz bu yerga chiqib turibmiz. Bu asar Hazratni bor payetlarida o'zlarini duolari bilan nashr qilingan va o'ziga yarasha bir rivoj topib, ko'pchilikka maqbul bo'lgan edi. Men taqdimot haqida o'zim kitob haqida so'zlashdan oldin kitob muallifasining ushbu ikkinchi nashrga atab yozgan bir maqolasini ijozatingiz bilan o'qib bermoqchiman. Bismillahirrohmanirrohim. Alloh taologa hamdu sanolar, rasulimiz Muhammad Mustafoga salotu salomlar bo'lsin. Ming shukrki, Mufassal Tajvid asarining ikkinchi nashri ham muyassar bo'lib turibdi. Kaminaning Qur'oni Karim xizmatiga oz bo'lsa-da hissa qo'shish baxtiga erishishimda Padari buzrukvorim Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf hazratlarining xizmatlari asos bo'lgan. Shayx hazratlarining Qur'oni Karimga, Qur'on ahliga muhabbatlari beqiyos edi. Doim Qur'oni Karim tilovatini eshitib yurishlari, qoriyu hofizlarga bo'lgan ehtiromlari ana shundan dalolat edi. Bu buyuk muhabbatning natijalaridan biri mening Qur'on hofizasi bo'lishimdir. U kishi avvalo o'zlarining sof niyatlari, ixloslari, Allohning kalomiga bo'lgan muhabbatlari hamda duolari ila Qur'oni Karimni yod olishimizga turtki bo'lganlar. Ilk savodim Hazratimning o'z qo'llarida chiqdi. Keyinchalik Saudiyada
ham dars davom etdi. Liviyada istiqomat qilgan kezlarimiz u kishi bizni tahfizul Qur'onga eltib berdilar. Qiblagohim qancha o'qiganimni, qaysi suraga kelganimni tez-tez so'rab turardilar. U kishining xursandchiliklarini ko'rib, yodlash uchun o'zimda kuch, g'ayrat va shijoat topardim. Misr Arabistonida Qur'oni Karim tilovatidan ijoza olishim, avvalo Alloh taoloning fazl-karami ila qolaversa, Hazratimning tavsiyalari, targ'iblari va duolari bilan bo'ldi. Vatanga qaytganimdan bir muddat o'tib, u kishiga tajvid ilmiga oid bir kitob ta'lif qilish niyati borligini aytgan edim. U kishi juda xursand bo'ldilar va ma'qulladilar. Tavajjuhlari, maslahatlari bilan ishga kirishdim. Alloh iroda qilgan paytda mufassal tajvid kitobi dunyoga keldi. Bu kitob Hazratimning nazarlari tushgan ilk asarim edi. Ne ajabki, ikkalamizning so'nggi suhbatimiz ham aynan mana shu kitob haqida bo'ldi. O'sha kuni odatdagidek ziyoratlariga kirganimda u kishi mufassal tajvid nima bo'ldi deb qoldilar. Yaxshi, odamlardan tashakkurlar kelyapti, ammo nashrda xatolar ketib qolibdi dedim. Qanaqa xatolar? Ma'lumotlardami dedilar. Yo'q, alhamdulillah. Ma'lumotlar to'g'ri, imloviy xatolar bor dedim. Unda qayta tahrir qilib, zudlik bilan xatolarni to'g'rilash kerak. Taqdimotni katta qilib o'tkazamiz dedilar. Kim taqdim qiladi dedim. Husaynxon qorida dedilar. U kishining uzri bor-ku, oyoqlari gipsda-ku dedim. Ko'tarib bo'lsa ham olib kelamiz dedilar. Keyin akam Ismoil Muhammad Yusufga qo'ng'iroq qilib, kitobni qayta tahrir qilishni, taqdimotni yaxshilab o'tkazish kerakligini qattiq tayinladilar. Kotiblari Fozilxonni chaqirib, u kishiga ham ayni gaplarni aytdilar. So'ngra bu ish xayrli bo'lishini so'rab, haqqimga duo qildilar. Bu iltijo Hazratimning men uchun qilgan oxirgi duolari bo'ldi. Bular o'sha musibat kuni 2015-yil 10-mart kuni bo'lgan gaplar edi. Hazratim umrlarining oxirgi kunida ham din, ilm qayg'usida bo'ldilar. Ushbu suhbat shunga dalolatdir. Shundan keyin biz bu ishni Hazratimdan vasiyat bo'lib qoldi deb bildik. Hali firoq alamlari arimay turib, kitobni qayta tahrir qilishga kirishdik. Bu ishni Husaynxon qori va Barnoxon Said Rahmon bilan birga tezda amalga oshirib, kerakli joyga topshirdik. Oldingi nashrda o'tib ketgan ayrim xatolar tuzatildi. Mufassal tajvid kichik bir mehnatdir. U ilk ilmiy asarim. Bunday asarlar odatda sodda va oddiy, yozuvchisi ko'p ham tajribaga ega bo'lmagani uchun kamchilikli bo'lishi tabiiy. Alloh taolo tavfiq berib, qiblagohim yo'llaridan borish nasib qilsa, hali ko'p ta'liflar qilishga va yanada muhim mavzularni yoritishga, katta-katta kitoblar sohibasi bo'lishga umidim bor. Ammo men uchun baribir eng qimmatli va qadrli asar mufassal tajvid bo'lib qolaveradi. Chunki unga Hazratimning muborak nazarlari tushgan, unda Hazratimning bebaho taqdimlari bor. Mana Alloh taoloning marhamati bilan bugun kitobning ikkinchi nashrini taqdim qilmoqdamiz. Hazratimning vasiyatlari ro'yobini ko'rar ekanman, avvalo bu buyuk olimning haqlariga duoi iltijolar qilaman. Ushbu kichik mehnatni u kishining nomlaridan sadaqai joriya deb niyat qildim. Mazkur asarning har bir o'quvchisidan Hazratimiz uchun duo qilishlarini so'rab qolaman. Fursatdan foydalanib, mufassal tajvidning mukammal ko'rinishga kelguniga qadar xizmatdan o'z hissalarini qo'shgan barcha azizlarimizga, noshir, muharrirlar, texnik xodimlar, bosmaxona xodimlari hammalariga tashakkurlar izhor qilaman. Haqlariga duoyi xayrdaman. Shuningdek, bugungi taqdimotimizda ishtirok etganlarga ham tashakkur. Alloh taolo barchalaringizga ikki dunyo saodatini bersin. Amin. Odinaxon Muhammad Yusuf. Endi kitob haqida ikki og'iz so'z aytishga ijozat bergaysiz. Tajvid ilmi Qur'oni Karim ilmlaridan bo'lgani uchun, Alloh subhanahu va taoloning kalomiga doir ilm bo'lgani uchun qadrli ulug' ilm hisoblanadi. Rasul akram sallallohu alayhi va sallam o'zlari Jabroil alayhissalomdan qabul qilib olgan kayfiyatdagi qiroatlarini sahobalar o'rganib, keyingi avlod
uni ilmiy asosga zabt qilganlar. Tajvid asarlari bundan oldin ham chiqqan. Abdurashidxon Munavvar qori dodamiz, undan keyingi Abdulhakim Abdulqayyim ustoz, yana boshqa ulamolarimiz ko'plab tajvid asarlari nashr qildilar. Har bir asarning o'ziga xos jihatlari bor. Lekin bu mufassal tajvid asari oldingi o'zidan oldingi asarlardan nomiga muvofiq mufassalligi bilan keng va sodda mukammalligi bilan ajralib turadi. Qolaversa muallifaning hozirgi maqolada aytilganidek ulug' dargohlardan ijoza olgani, tajvid ilmidan, qiroat ilmidan ijoza sohibasi bo'lgani va hazratimizning o'zlarini bevosita tavajjuhlari bilan amalga oshgani uchun bu kitob Alloh subhanahu va taoloning tavfiqi bilan yaxshi rivoj oldi. Andijondagi qorilarga tavsiya qildik. Kamchiliklari bo'lsa aytinglar, mulohazalar bo'lsa aytinglar deb alhamdulillah hammalari xushnud bo'lishdi va bir-birlariga qo'lma-qo'l qilib o'qishyapti, darslik qilib o'qishyapti. Juda ko'pchilik mamnun bo'ldi. Asarda ilovalar bor. Qasr tariqi haqida alohida ilova bor. Ya'ni Qur'oni Karimni tezroq o'qmoqchi bo'lgan, xatmlarda tezroq o'qishga yoki takrorda tezroq o'qishga muhtoj bo'lgan qorilarga Qur'oni Karimni madlarini, ba'zi qoidalarini qisqartirib, tezroq o'qishga imkon yaratadigan uslub, qasr uslubi haqida alohida ilova ham berilgan. Qorilarga doim kerak bo'ladigan sajda oyatlari bayon qilingan va Qur'on ustozlariga taalluqli tavsiyalar ham bayon qilingan. Ikkinchi nashrda, oldingi nashrda o'tgan ba'zi bir kamchiliklar to'g'rilandi. Xususan qasr madda, qasr tariqi xususida ba'zi bir kamchiliklarimiz o'tgan ekan. Hazrat o'zlari meni muharrir bo'lishimni aytgandilar. Qo'ldan kelgancha tahrirga qatnashilgan, lekin o'sha qasrni ilova qilgan paytimizda bizdan bir oz kamchilik o'tgan. Alloh subhanahu va taolo o'zi kechirsin. Uni biz to'g'rilab qo'ydik hozirgi nashrda. Inshaalloh qasr tariqini mad tariqi deymiz, ya'ni uzun shotibiyni yo'llari bor. O'sha tariqqa eng yaqini, eng ixtilofi kamini biz qabul qildikki, qorilarga oson bo'lsin uchun. Tajvid ilmi ma'lumki bu Imom Jazariy aytganlaridek jag'ning tilning mehnati. Shuning uchun nazariy jihatdan bir necha kunda tugashi mumkin tajvid ilmi. Ammo amaliy jihatdan yillarni olishi mumkin. Shuning uchun biz qorilarimizdan iltimos qilamiz, Qur'oni Karim tajvidiga bel bog'laganlarida uni amaliy jihatiga ko'proq e'tibor qilishlari kerak. Nazariy jihat tez o'zlashadi, ammo amaliy jihatiga xuddiki jismoniy quvvatni kasb qilishga ko'p vaqt ketganidek uzoq vaqt ketishi mumkin. Bu asarni muallifasi kitob haqida shunday deb yozgan kitobni muqaddamasida. Ushbu risola tajvid ilmi bo'yicha o'rta bilimga ega bo'lgan kishilarga, mazkur ilmni mustaqil o'rganuvchilarga va bilim yurtlarida tahsil oluvchi o'quvchilarga mo'ljallangan. Kitobdagi mavzular 18 ta darsga taqsimlangan va har biri alohida sarlavha ostida keltirilgan. O'zlashtirilgan bilimlarni mustahkamlash uchun har bir dars oxirida mavzuga doir savollar berilgan. Kitobdagi mavzular undan ilk bor tilovatga kirishayotgan o'quvchilar ham foydalanishini hisobga olgan holda tanlandi va shu asosda tartibga solindi. Ya'ni dastlab qiroatimiz va tajvid haqida tushuncha berildi. So'ng qiroatga kirishdan oldin bilish va amalga oshirish lozim bo'lgan ishlar haqida ma'lumotlar. Misol uchun istioza va basmalaning hukmlari, tilovat rukunlari, shartlari, odoblari va hokazolar taqdim etildi. Bu kitobning ikkinchi nashri umid qilamizki Ramazoni sharif uchun bir tuhfa bo'ladi. Mana shu fursatdan foydalanib men ham bitta mavzuni aytmoqchi edim. O'sha kitobda o'tgan kamchilikni inobatga olib, mualliflarimizda, boshqa ulamolarimizda ham shunga o'xshagan bir kamchilik bo'lib qolsa, ko'proq hozir odat bo'lib qolyaptiki, o'sha bir necha kamchilik tufayli o'sha olimga, muallifga yoki kitobga bir yo'li dashnom yetkazishlik bu to'g'ri emas. Imom Muzani rahmatullohi alayh, Imom Shofiyining yaqin shogirdlari, ahli ilmlarimiz hammalari biladilar bu ma'lumotni. Imom Shofiyida risolani 80 marta o'qigan ekanlar.
İmam Şafii özlerine Er-Risale usulü fikhe dair eserlerini kimge ders verseler kaysa halkaga muzani yanlarda oturup işlerkenler 80 merte işittim İmam Şafii'den Risale eserini özden muallifini özden 80 merte işittim dediler. Birer merte yok idi ki kayır nedir uçurup nimedir koşmagan bose. Her sefer doğrulardılar. 80'incisinde hem doğrularkenler İmam Şafii'nin özleri. Ve eterkenler ki Allah özünü kitabından başka kitabını bir hata buluşunu haklama gendirkenler. Ana şu derslerine itibarga alıp bendelik, acizlik, ötken kemçiliklerimizde Allah'a istiğfar etmemiz ve muhterem okuyucularımızdan özür soruyoruz. Keyin köprak kişiler soru soruydu. Tecvid kaçan geçe okuladı. Bir kişi tecvid bilen şugullansa kança şugullanış gerek. Ulamalar eterken ki bir tecvid okuyalım bugünce. Tecvidden başkasıyla tırlık emeydiyen bugünce tecvid bilen şugullanış gerek dediler. Allah Subhanehu ve Teala'dan bu eserini karılarımız için, hemimiz için menfaatli buluşunu sorup kalemiz. Muallifege, yani Allah Subhanehu ve Teala umidleridik, ülken ülken eserlerini bitişke muvaffak kılışını Allah'dan sorup kalemiz. İtibariniz için rahmet. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Teşekkür kardamla. Allah bundan keyingi ilmi icadlarınızda hem özü ülken yaxşilikler, muvaffakiyetlerini ata eylesin. Muhtarama muallife Adinahan Muhammed Sadık Cenab-ı Aliyelerge hem Allah kirgusu da atalarının, ustazımızın yollarını verip eyli yurtke ilim, marifet, din, diyanetke ülken hizmet kılıçlarda özü yavru medetkar bolsun. Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam özlerinin bir hadis-i şeriflerinde اَدَّلُّ عَلَى الْخَيْرِ كَفَعِلِهِ Yaxşilikke delalet kıygen adam onu kılgen bilen beraber degenler. Üç bu eserlerinin neşir buluşu bir iş bulsa, onlarını kişilerge targıp kılıp, teşvik kılıp, adamlarını kitap halike örgütüş, bu hem alahide ülken bir vazife ve ülken hizmetdir. Mene şu hizmetini başında türgen ustazlarımızdan biri, Anwar Qarakem desek, bu balagası bulması gerek. Hazır ustaz Anwar Qarakem'e söz veremiz, Qarakem'den iltimas kılamız. Ötken sefer Tefsiri Hilal'nin takdimatı da iştirak etmemegen ediler. Tefsiri Hilal hakkı da sözleri bulsa ona etseler. Keyin Qarakem özü köp sevip adamlarga targıp kıladigan Hazretinin yana bir kitapları Ruhi Terbiye. Ruhi Terbiye kitabını hem Hazret Allah rahmetine gelsin Ramazan ayını meyvesi olarak halka takdim kıyandılar. Yine mene Ramazan'a kitabının yangi neşri takdim bul yaptı, yangi neşri çıkıptı. Bu kitab hakkı da hem öz fikir mülahazalarını ve elbette Muhammed Emin Hacı Kemli bu İslam'a bağışlanan ömür diye etilgen eserleri hakkı da öz fikir mülahazalarını bildirseler. Merhamet koreke. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Vessalatu vesselamu ala eşrefil mürselin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Muhterem üstazlar, Hazretin muhlislere, Allah Teala bu meclisimizde mübarek kısın, Ramazan-ı Şerif'ine keletken ulu küllerde cüdeyem hırsam bulduk. Bana bilinip kaldı hazır Ramazan'ın faizleri, seherlerde tursek. Şimdi mübarek küllerde cüdeyem en muhum iş buptu bu tefsiri hilal. Azizler keçe televizyondan şu bir Suriyelik alim çıkıp kaldılar da bir şey yaptılar. Katta alim ekeller kirip hanelerde cüde kitapları koyarken, kupakken. Kitaplarını körüp umman kitap okuyup bir mesele ne kılış ki hiç könlümüz yok da hiç hatırcamlığı yok dedi. Bizde bir ilimge rağbetem cüde acayip bir meçhul bu kaldı. Bu tinçlik uluğ nimet eken deyiptiler. Demene hazır şiirde bey malal kitap hakkı da ilim marifet hakkı da uluğ nimet mene şu. Cüdeyem uluğ nimet. Mene şu uluğ nimet. Bizde şu haletlerini buluşuyor ki Allah Teala'ya bir hesap hamdü sanalara aitemiz. Xo'p, bu dini vaziyatni mana shunday holatga kelishimizga sabab bo'lgan kim ustozimiz? Mana yosh kattalar biladi. Sizlar uncha bilmaysizlar yoshlar. Bir paytlar Toshkent shahrida
har xil holatlarda, ayniqsa kelganlarida hazrat na ilm, na aqidani chala-chulpa bilgan, bir-biri bilan mujodala, qandaydir beodoblik, qandaydir so'zlar, turli-turli, biz shunga guvohmiz. Shularni ilmga burib yuborgan hazrat bo'ladilar. Ilm birinchi shiorlari ilm adab bo'ldi-da, o'z eng to'g'risi shu ekan. Hozir yoshlarni hazratni yo'llari to'g'riligi isbotladi mana. Ilm hozir hamma yoshlar, ko'p yoshlar biz shunga guvohimiz, ilmga burilib ketdilar va bu ilmga asos qilib manbani ham o'zlari yozib berdilar. Hozir Hasanxon aytayaptilar, bu kitoblarni o'qib mana kechqurun o'qiymiz boshqa. Tafsiri Hilolni ko'p aytaman men, mana jumaga ham borasizlar. Alloh taoloni tanish, islomni bilish uchun Qur'onni bilish kerak. Qur'onni bilish uchun hamma arab tilini o'rgana olmaydi. Mumkin emas. Ahli ilmlar o'rganadi. Uning uchun eng ulug' onsonchilik bilan hamma dehqon ham cho'pon ham tushunadigan qilib tafsiri Hilolni yozganlar. Har bitta so'zga alohida aloq. Endi buni men ko'p aytayapman, lekin sal suroq bo'layapti domlalarimiz tarafidan. Buni hammamiz aytishimiz kerak. Ayniqsa Ramazon Qur'on oyi. Lekin bu kitobga ishtiyoqim jo'y, kechagi jumada nihoyatda xursand bo'lib ketdim. Nega? Menga aytishdiki, kela olmadim, bir joyga borib qolish keldi. Juda ham afsuslandim, lekin nihoyatda niyat qilgandim shu tafsiri Hilol chiqsa deb, bizga nasib qilmadi. Keyin qorakam aytdilarki, ertaga chiqar ekan dedilar, juma kuni. Keyin men jumada, oldingi jumada e'lon qildim, shu mana Ramazon kelyapti, Allohning kalomini tadabbur qilishlik farz bu, Qur'onni bilish kerak. Shu kitobni albatta olish kerak, hammalarni uylarda bo'lish kerak desam, jumada. Qaytib kelyapti yigitlar, ha, tamom bo'pti deydi, tugabdi deydi. Bizni juma tugab borguncha tugab qopti. Ana bizni nimamizda. Bu juda xursandchilikda bu. Demak, bu kitobni talashib o'qiyotgan ekan, inshaalloh yana yaxshiliklar bo'ladi. Juda ham yaxshi, bu kitob kiryapti xonadonga. Shuning uchun biz shavq bilan targ'ib qilyapmizki, hazratning kitoblari mana hozir boringlar, kitob olamiga ham boshqa, men har hafta kimatadan kiraman. Kecha ana televideniyadagi yigitlar, qoraka shu tafsiri Hilolni olib berasiz, nima xizmat dedim-da ularga. Yaxshi yaxshi bolalar bor, juda ibodatli yaxshi bolalar. Shular bo'ldi, boramiz deb bordik. Juda ham kam kitoblar bor ekan. O'sha kuni juma kuni bizga juda ham zarur bo'lib qoldi tafsiri Hilol. Ismoiljon safarda ekanlar sizlar. Keyin qorakamga aytdim, topolmadik. Bir juda ham muhim joyga so'rab qolindi. Zo'rg'a man rahmat Hasanxonga yetkizib berdingiz. Bu kitobni mana o'zi ko'rinib turibdi buni nimasi, qanchalik ahamiyati. Hamma hozir hamma mendan so'rayapti. Kecha Navoiy qomusini taqdimoti bo'ldi soat 3 da. Shu yerda yozuvchilar, shoirlar hammasi, kecha men aytdim-da, shu kitob men jumagacha tugadi desam, hammasi kelib qayerdan topsam bo'ladi deyapti. Demak, Qur'onga intilish bor. Biz albatta buni Alloh xohlasa yana Ismoiljon shurdalami yetkizish, buni targ'ib qilishlik, yana nashr qilishlik bu juda kam bo'pti. Hozir bormi yo'qmi? Yo'q-a? Shuni yana Ramazon ichida yana nashr qilish kerak. Chunki mani oldimga to'xtovsiz kirishyapti. Endi hazrat Qur'onni yetkizdilar, hadisni yetkizdilar, o'sha ulumul Qur'ongacha yetkizdilar. Halqa ham o'qiyapti hatto ulumul Qur'onni. Ulum Qur'on ilmi juda ulug'ligini tushunyapti. Va hozirgi mana Toshkent shahri misolida aytayapman, hazratni o'tib ketdilar, Alloh rahmat qilsin. Lekin hazratni tarbiyalarda ketyapti hozir. Alhamdulillah. Shuni ushlab turishimiz kerak. Men hozir qo'limga tegdi Muhammad aka. Muborak bo'lsin. Buni albatta bugun o'qib chiqamiz o'g'lim bilan. Bu kitobda yoshliklardan boshlab hammasini aytibsiz. Bu juda zarur bizga. Hamma qiziqadi. Hamma qiziqadi. Undan tashqari ibrat. Qanday qilib shu darajatga erishdilar? Biz bolalarimizni, hammamiz bolamiz bor. Endi o'zimiz qo'limizdan kelgancha Alloh qodirgancha bo'ldik-ku, ammo bolalarimiz qanday tarbiya bersak, bolalarimiz shu zotga o'xshaydi. Bu juda muhimda bu. Bu jihatdan juda muhim. Men mana xalqqa, oddiy xalqqa ichida yuramiz azizlar. Xalqimizda saviyasi yaxshi bo'lib boryapti, alhamdulillah. Ayniqsa yoshlarning Qur'onga ixlosi,
hadisga e'tiqodlari, ularning taqvolarini ko'rib odam uyalib ketadi ba'zi paytda. Shunaqa ajoyib. Mana hozir kim 3 kun roza tutsa, 1 yil roza tutganini savobini topadigan hadisni beryapsizlar. Hozir Toshkentda shu yigitlar ko'p qilyapti shuni. Dushanba, payshanba kuni tutyapti. Hammasini qayerdan o'rganyapti? Men qiyomatda ham guvohlikka o'taraman, o'taman Hazratnikida. Boshqa kitoblar bu ochiq aytish kerak. Qo'shimcha kitoblar bo'lyapti islomda. Hamma kitob yozyapti, barakalla. Lekin Hazratni kitoblariga qo'shimcha bir sharh deb bo'lyapti. Asos baribir shu bo'lyapti. Shuning uchun bu kitobni Alloh taolo muborak qilsin. Muhammad amin aka, men bu kitobni Xudo xolasi yana nima qilamiz o'qiganimizdan keyin, lekin juda ulug' ish bo'pti. U kishini targ'ib qilishlik nima? Shaxsiyatlardan tashqari u kishiga qiziqadi odamlar. Baxtiyor oila degan kitobni hamma qidirib yuribdi. Chunki men hamma amr bor deyman. Shuni o'qitsang, qizingni ham kelib kuyoving urushmaydi. To'g'risi ham shu. Mana shayxning shogirdlari Abu Muslim qani bor edi shu yerda. Bu kishining maqolalarini o'qiyapsizlarmi azizlar? Bu qasanga o'qiyapsizmi? O mashaalloh, o'sha ruhiy tarbiyani ta'sirida shunaqa go'zal maqola yozibdilar. Masjidda o'tirganlar birortamiz yoza olmaymiz uni. To'g'risi, bu qalblarimni jumbuchga o'g'lim o'qib beradi-da kelib. Ziyovdin. Shunday o'rnimdan turib ketdim. Telefonlari yo'q ekan, bir tabriklayman deb. Ha, bu narsalarni agar bilsa, bo'ldi, terrorizm to'xtaydi. Bu kishini shunaqa yozishdan maqsad kim qildi buni? Shayx hazratlarining sabab. Bu kishi tarbiyaladilar. Bu shunaqa darajaga yetdi shu yigitlar. Hammanglar ham Hazratni ishlarini davom etishlikda hech qachon bir ozgina narsalarga nima bo'lmasin, muhabbatli bo'lib. Asosiy shior Hazrat aytganlarida ilm, odob, ilm bilan odobni eng muhimi. Ilm bo'lib qolsa yo, Abdulazqor aka aytadilar, ilm bo'lsa yo, adab bo'lmasa hech qaqa bormaydi dedilar. Adab, kattalarga adab, ulamolarimizga adab. Umuman o'sha Hazratni mana o'qiyotgan narsalarimizga o'zimiz ham amal qilsak, inshaalloh yaxshilik bo'ladi. Alloh taolo bu joyga yana barakotlarni ko'paytirib bersin. Muhammad amin aka, sizga muborak bo'lsin bu kitoblar. Biz ertaga Xudo xolasa xatmi Qur'onda ham buni aytamiz xalqimizga, bu juda katta yaxshilik holati. Chunki bolalarni shuna qilib tarbiyalasin. Bu qizimizga Odinaxon Alloh umrlarini uzoq qilsin. Hazratni bolalarida endi bu kishi Hazratni qizlari shunday go'zal kitob, tajvid kitobi yozib, bu ham Hazratimni duolari bilan bo'lgan degan juda hozirgi o'qib bergan u kishining maqollari juda ta'sir qildi menga. Hammamiz bolalarimiz ham shunaqa bo'lsin. Zurriyotlarimiz, nabiralarimiz shunaqa otasining ketidan sadaqa-i joriy yuboradigan salohiyatli, solih, solaha farzandlar bo'lishligini nasib aylasin. Ramazon-i sharif hammamizga muborak bo'lsin. Bu oy Qur'on oyi bo'lsin. Mana 109 ta masjidimizda xatmi Qur'on ertaga boshlanadi. Qorilarimiz bir-biridan juda go'zal, inshaalloh yaxshi bo'ladi. Bu Qur'ondan bahraman bo'lib, shu Qur'onda tavba-i nasuh qilib qolishimizni Alloh nasib qilsin. Men o'zimga shu niyat qilyapman. Gunohlarimiz ko'p, Alloh kechirsin. Gunohimiz juda ko'p. Alloh kechirsin va shu Ramazondan foydalanib, foyda olib chiqishimizda shu Hazratning kitoblarini, ayniqsa Tafsiri Hilolni, Qur'on oyida bu, Tafsiri Hilolni ana kuni aytdim-ku, Aziz Xo'ja aytyapti. 200 ta tafsirim bor dedi uyda. Hammasini varoqladim, bir masalani topishga qidirdim. Aziz Xo'ja bor Buxorodagi. Qidirib tez topa olmadim dedi. Keyin Hazrat tafsirlarini ham ko'ringchi, Hilolni ham bor ekan dedi. Qarang, Hazrat demak undan ham ko'p tafsir o'qiganlar-ku. Mana buni qadriga yetishimiz kerak deb jumada aytdim, deyapti Aziz Xo'ja. Demak, mana bu qadrini ko'tarishimiz va to'xtovsiz targ'ib qilishimiz zarur deb bilaman. Ko'p gapirgan bo'lsam uzr. Alloh muborak qilsin bu kitoblarni. Bu joyga hamisha shunaqa taqdimotga kelaylik. Kitob, kitob, kitobni va amalini ham. Kitobni amaliga ham chaqirish kerakki, Alloh taolo bu kitoblarni o'qib amal qilishligimizni va savoblaridan Hazratimizni bahramand qilib Firdavs jannatlarini ato qilsin Hazratga. Va mana ulamolar ham shafoat qiladi. Bizga o'xshagan yomonlarni ham shafoatlariga nasib qilsin. U kishining yonlarida bo'lishligi mana bu dunyoda tush ko'rib turibmiz, juda katta ulug' ne'mat bo'lyapti. Oxiratda ham, jannatda ham birga bo'lishimizni Alloh nasib qilsin. Zurriyotlardan shunaqa zotlar chiqsin va hammamiz shu yerda o'tirganlarni farzandlarimizdan Hazrat yaxshi ko'ramiz u shu zotga o'xshagan zotlar chiqishligini nasib aylasin. Bu kitoblarni Alloh muborak qilsin. Assalomu alaykum va rahmatulloh. Alaykum assalom va rahmatulloh. Rahmat qaraka Alloh. Bundan keyin ham ilm, ma'rifat, dini, diyonat,
Eylül yurdida qiladigan xizmatlaringizda Alloh yorim madadkor bo'lib muvaffaqiyatlar ato aylasin. Hazratimiz doim o'zaro suhbatda ham eslardilar. Anvar Qoraqami kitoblarini targ'ib qilayotganlarida mamnun bo'lib yurardilar. Alhamdulillah, mana shu faoliyatni Alloh sizga bardavomligini o'zi nasib qilib turibdi. Bundan keyin ham ziyodasini ato aylasin. Shayx hazratlari rahmatullohi alayhining bir an'analari har yili Ramazon oyidan oldin Ramazon sharif bilan xalqimizni mu'min musulmonlarni tabriklar edilar. Barcha muxlislar bizningcha ana o'sha tabriklarni qo'msayotgan bo'lsa, albatta bunda shubha yo'q. Hozir hazratimizning Ramazon tabriklaridan birini e'tiboringizga havola qilamiz. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin. Wassalatu wassalamu ala khayri khalqihi Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Aziz va muhtaram din qardoshlarimiz, muhtaram otaxonlar, onaxonlar, yori do'st birodarlar, opa singillar, sizlarni barchalaringizni boshimizga soyabon bo'lib kirib kelayotgan Ramazoni sharif bilan muborak etishga ijozat bergaysiz. Alloh subhanahu va taolo bu oyni barchamiz uchun muborak qilsin. Rahmat, mag'firat, do'zaxdan ozod bo'lish oyi etsin. Ramazoni sharifni barakotidan elimiz, yurtimiz, xalqimiz boshidan o'zining rahmatlarini, mag'firatlarini, barakotlarini, tinchlik, omonlikni nozil qilsin. Har yilgidek bu yil ham butun musulmon olami qatori bizning aziz xalqimiz bu muborak oyni intiqlik bilan, shavq, zavq bilan kutib olmoqda. Har doimgidek Ramazoni sharif o'zi bilan birga buyuk baraka, yaxshilik, bu dunyo va oxirat saodatini olib kelishini yaxshi bilamiz. Bu oy avvalo rahmat oyidir. Shu oyda Alloh subhanahu va taoloning rahmati yog'adi. Rahmati nozil bo'ladi. Va ana shu rahmatdan butun mavjudot, xususan insoniyat katta bir manfaat olishini Alloh taolo nasib qilgan bo'lsin. Shu bilan birga Ramazon oyi mag'firat oyi, gunohlarni kechirilish oyi ekanligini ham yaxshi bilamiz. Shuning uchun barchamiz bu oyning kunduzlarini, ro'zalarini tutib, kechalari ibodatda bedor bo'lib, Allohdan gunohlarimizni mag'firat qilishini so'rab va o'sha mag'firat degan buyuk bir baxtga, saodatga musharrab bo'lishimizda Alloh taoloning o'zi yordamchi bo'lsin. Ramazon oyi do'zax o'tidan ozod bo'lish oyi deyiladi. Ana do'zax o'tidan ozod bo'lish bu oyning ibodatini ixlos bilan qilish, Allohdan tavba qilib, do'zaxdan ozod bo'lib, jannatga sazovor bo'lishni so'rash bilan yuzaga chiqadi. Roza tutgan insonlar jannatni o'zigagina kirib qolmasdan, balki jannatga kirishda eng sharafli bo'lgan maqom Rayyon nomli eshikdan kirish baxtiga muyassar bo'lishlarini hech qachon unutmasligimiz kerak. Bu oy davomida roza tutar ekanmiz, har saharlikda, har iftorda ana shu maqomni Alloh taoladan so'rab duolarda bo'lishimiz kerak. Saharlik chog'idagi duo, iftorlik chog'idagi duo to'xtovsiz qabul bo'lishidan umidvorlik borligi Rasul akram alayhisolatu vasallamning hadislarida takror aytilgan. Shuning uchun barchamiz ixlos bilan ana shu barakotli lahzalarda butun vujudimiz bilan Alloh taologa berilgan holda duo qabul bo'lishi uchun qo'yilgan shartlarni barchasini
o'rniga qo'ygan holimizda ixlos bilan duo qilaylik. O'zimiz, oilamiz, qavmi qarindosh, yori do'st birodarlar, el yurt, vatan, xalq va butun insoniyat uchun Allohning rahmatini so'rab, mag'firatini so'rab, barakotini so'rab, yaxshiliklarini so'rab duolarda bardavom bo'laylik. Ana shunga o'xshash yana Ramazon oyi juda ko'p xayratlarga kon oy, barakotlarga kon oyligini zinhor unutmaylik. Mazkur rahmat va mag'firat Alloh subhanahu va taolo tarafidan bandalarga bo'lgani kabi bandalarning o'zaro munosabatlarida ham bu narsa o'z ifodasini topishi kerak. Bandalar bir-birlariga rahm shafqat ko'rsatishlari kerak. Ramazon oyida qilinadigan xayr ehson sadaqalarini savobi nihoyatda ko'p bo'lishini hammamiz yaxshi bilamiz. Shuning uchun bu muborak oyni qulay fursat va mavsum bilib, xayr ehson sadaqa qilmoqchi bo'lgan kishilar muhtoj insonlarga, oilalarga, kam ta'minlangan tabaqalarga qo'llaridan kelgan xayr ehsonlarini, sadaqalarini Alloh subhanahu va taoloning o'zidangina rahmat so'ragan holda, ajr savob so'ragan holda ko'proq qilishlari maqbul bo'ladi, ajr savobga sabab bo'ladi. Albatta, barcha musulmon olami qatori bizning xalqimiz Ramazon oylarida iftorliklar uyushtirib, ro'zadorlarga iftorlik berib, ajr savob olishni o'zining juda yaxshi go'zal odatlaridan biriga aylantirgan. Bu ishni ham ixlos bilan qilishimiz kerak. Iftorliklarga ana o'sha bir qorni to'ysa xursand bo'ladigan oilalar, shaxslarni chorlashimiz yoki ularni o'zlarini uylarida iftorlik, saharlik qilishlariga yordam berishimiz juda katta ajrga, savobga sabab bo'ladi, xayr barakaga sabab bo'ladi. Ko'pchilik mu'min musulmonlar Ramazon oyida qilinadigan ibodat, xayr ehsonlarning savobi Ramazonning sharofatidan juda ko'p darajalarga ko'tarilishi, savobi ko'payishidan umidvor bo'lgan hollarida zakot deb atalmish moliyaviy ibodatlarini ham muborak Ramazon oyida qilishga odatlanganlar. Bu ham yaxshi. Ana o'sha zakotni haqdorlarga berib, beva bechoralarga, kambag'allarga, haqdor kishilarga berib, ularni turar joylarini yaxshilash, kiyimlarini but qilish, qorinlarini to'q qilish, yana o'sha turmush ehtiyojlariga ketadigan narsalarida yordam bo'lishi uchun Allohning buyurgan farz ibodatini ado qilish niyatida uni ibodatni, zakot ibodatini ham chiqargan pullarni, mablag'larni, narsalarni haqdor kishilarga tarqatib, ko'plab ajr olib qolish imkonimiz borligini unutmasligimiz kerak. Mag'firat qilish, bir-birini kechirish ham mu'min musulmonlar tarafidan bo'lsa nihoyatda yaxshi bo'ladi. Turli sabablarga ko'ra bir-biri bilan arazlashib qolgan kishilar, bir-birlari bilan ko'ngillarida qandaydir kina, qudrat bo'ladigan holatlar ham odatda Ramazon oyida unutiladi. Odamlar bir-birlarini kechiradilar, avf etadilar, avvalgi bo'lib o'tgan hamma ishlarni, ko'ngilsizliklarni unutib, Allohning dinida birodar ekanliklari, yor do'st ekanliklarini qayta tiklab, juda katta bir savob ajrlarga erishadilar. Bu ishlarni ham bizlar ko'plab qilishimiz kerak. Shu bilan birga Ramazon oyi Qur'on oyi. Chunki Alloh taolo Qur'onni aynan Ramazon oyida tushirgan. Qur'on tilovatini aynan Ramazon oyida joriy qilingan. Ana shu e'tibordan bizni yurtimizda alhamdulillah deyarlik barcha masjidlarimizda xatmi Qur'onlar bo'ladi. Xatmi Qur'onlarni qorilarimiz go'zal tarzda Qur'oni Karimni taroveh namozida avvalidan oxirigacha o'qib yetkazish bilan ado etadilar. Bu juda ulkan fazilat hisoblanadi. Katta ajr savob hisoblanadi. Xalqimiz doimiy ravishda bu ibodatda ixlos bilan ishtirok etib kelgan
bu yilgi hatimlerge hem karılarımız juda yaxshi tayyorlanishib kelyaptilar. Kunni issiqligini e'tiborga olib, hamda tunni qisqaligini e'tiborga olib, har kuni bir paradan qilib 30 kunda tugatish yoki Laylatul Qadrga xatmni to'g'rilash niyatida turgan, rejalashtirib turgan qorilarimiz, imom domlalarimiz, diniy rahbarlarni demak tartiblari ham bor. Bu ham juda yaxshi, barakotli ish. Bu ishlarda ham imkon topganlar ixlos bilan qatnashsalar juda buyuk ajr savoblarga ega bo'ladilar. Ramazon sharifni o'ziga yarasha shukuhi bor. U shukuh manasi ko'chalarda, uy joylarda, insonlarning vujudida, hamma tarafda bo'lib turadi. Ayniqsa iftor paytida, xatmi Qur'on paytida, taroveh namozi paytida mana shu holatlarda juda katta bir ruhiy ko'tarinkilik, go'zal bir insonning havasini keladigan vaziyatlar, ruhoniy holatlar paydo bo'ladi. Bularni hammasidan ham bahramand bo'lib qolish uchun harakatda bo'lishimiz kerak. Shu bilan birga Ramazon sharifdagi duolar qabul bo'ladigan maqomlari ko'p bo'lganligidan saharlik paytida, iftorlik paytida, xatmi Qur'on paytida, namozdan keyingi paytlarda ixlos bilan duo qilaylik. O'zimizga, oilamizga, qavmi qarindosh, yori do'st birodarlarga, el yurtga, mu'min musulmonlarga, barcha insoniyatga Alloh taoloning rahmatini, mag'firatini, xayratini, yaxshiliklarini tilab duolarda bo'laylik. Alloh subhanahu va taolo barchamizni Ramazonga sog'-salomat yetib kelib, bu ibodatni ado etish baxtiga muyassar qilgani uchun u zotga doimiy shukrlarda bo'laylik va bu oyni o'zimiz ko'zlagandan ham yaxshi darajada o'tkazishimizda Alloh taoloning o'zini yordamchi bo'lishini so'rab duolar qilib qolaylik. Alloh subhanahu va taolo bu oyni barchamizga muborak qilsin. Azizlar, barchalaringizni yana bir bor Ramazon oyi bilan tabriklashga ijozat bergaysiz. Alloh subhanahu va taolo bu oyiga qayta-qayta kelib ibodatini qilib, ajr savoblarini ko'plab olib borishimizda o'zi ta'minotchi bo'lgan bo'lsin. Va oxiru da'vauna alhamdulillahi robbil alamin. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. در حقيقة أستاذ الشيخ حضراتلاري مؤمن مسلمانلار يرت إل üçün فايز بركات بولسالار رمضان آيي üçün alohida şükür bahşetərdilər. Şunun üçün حضرت وفات etkənlərdə hatta qalb nidolari chiqib ba'zilar yozishdi ham. Hazrat, endi sizsiz bo'ladimi Ramazon? Ramazonda endi siz bo'lmaysizmi? Bular mana shu xitoblarni o'zi Hazratimizning Ramazon oyi uchun yana alohida yurtimizga bir nur baxsh etib kelayotganlarining alomati edi. Ramazon kunlarida Hazrat bilan uchrashib qolganimizda aytardilar, hamma yoq nurga to'lib ketdimi? Deb qo'yardilar. Hamma yoq nurga to'lib ketdi, munavvar bo'lib ketdi. Hozir ana shu shukuhlarni o'zlari zikr qilib o'tdilar. Alloh ustozimizni o'z rahmatiga olgan bo'lsin. Hazratimizning yodgorliklari sifatida Muhammad Amin hojikam ham Ramazon tabrigi haqida ikki og'iz siz azizlarga aytadigan dil so'zlari bor ekan. Marhamat. Bismillahirrohmanirrohim. Hozir shayx hazratni tabrigini eshitgandan keyin yana gapirish oshiqcha bo'lsa ham bu so'z berilgandan keyin gapirishga majbur bo'lib qoldik. Men gapirmoqchi bo'lgan narsa, biz hijratda boshqa yurgan paytlarimizda ham shayx hazrat xalqni dinimizni g'amida yurgan edilar. Shu bayatda ta'lif qilgan kitoblari bor. Shulardan biri Ramazonga bag'ishlangan Ramazonni qarshilab degan kitob edi.
Hazır mana çiraylı gaplar bo'ldi. Shuni davomi sifatida shunga o'xshagan kitoblar xalqimizga yetib bormaganini qayta nashrda yo'lga qo'yishlikni iltimos qilar edim. Shunda xalqimizga ham, jamiyatga ham, dinimizga ham foyda bo'lgan bo'lar edi. Ham shayx hazratni eslab o kishini sadaqa-i jariyalari davom etayotgan bo'lib, haqlarga duo bo'lgan bo'lar edi. Barchalarda kelayotgan Ramazon sharif bilan tabriklayman. Alloh muborak qilsin. Qorinlarimizga kuch-quvvat bersin. Xalqimiz ro'zalarini chiroyli qilib tutib, xatmi Qur'onlarida ishtirok etishni hammamizga nasib aylagan bo'lsin. Amin. Rahmat, rahmat. Alloh salomat qilsin. Xo'p, anjumanimiz nihoyasiga yetib qoldi. Endi xatmi Qur'on bor ekan. Xatmi Qur'onni yakunini hozirda biz taqdimotini qilgan mufassal tajvid kitobi muallifasi Odinaxon Muhammad Yusufning ustozlaridan biri Zayniddin Qorakadan iltimos qilamiz. Qoraka xatmni yakunlab bersalar ustozlarimiz duo qilib beradilar. A'udhu billahi minash shaytonir rajim. بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين سبحان ربك رب العزة عما يصفون
وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. اللهم ارحمنا بالقرآن العظيم واجعله لنا حجة يا رب العالمين. اللهم اجعل القرآن لنا في الدنيا قرينا وفي القبر مونسا وفي القيامة شفيعا وعلى الصراط النورا وفي الجنة رفيقا ومن النار سترا وحجابا. يا پروردگارا قرآن كريم نور بلن قلب لرمزن أقل لرمز منور قيل ونين هدايتك برچمز وزين باش لگن bu Qur'onga xizmat qilganlarni hammalarini o'tib ketgan ulamoi ikromlarni jumladan Muhammad Yusuf Hoji domla u kishining farzandlari Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf hazratlari hammalarini Alloh yotgan joylarini ruhi rahoni jannatin naimlardan qilgin. Alloh subhanahu va taolo qolgan barcha shogirdlarini zurriyotlarini u kishiga safdosh bo'lganlarni hammalarini samovi arozi opatlardan yomon ko'zlardan o'zing asragin. Xizmatlariga, kishtikorlarga barakotlar ato qilgin. Umrlariga, rizqlariga baraka bergin. Barchamizni siroti mustaqimda, iymonda, islomda sobit qadam qilgin. Dunyoyu oxiratlarimizni obod qilgin. Robbana hablana min azvajina va zurriyatina qurrata ayun waj'alna lilmuttaqina imama. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. هم لرجع أنوار قارك يا باش لغلردة بارك لرين زجى كتدان كت رحمة محمد من مندن كينم خدا يا خدا عندا منشنا قن كتاب لين تعلب قلش لي سجى نسيب بوس رحمة الصاز الله سلامات قلسن حضرت مزنين عمر يولداش لرة هم مزنين دعاء جيمز حاجة أنا مزنين سيز عزيز لرجع اللهيدة تبريك لرة بركان shuni yetkazishimizni iltimos qildilar. Barchalaringizga Ramazoni sharif muborak bo'lsin. Shu bilan birga Uzot sharifni haqlariga duolaringizdan umidvorlar. Yana Ismoiljon akam hozir izhor qildilar. Hilol nashr nashriyoti xodimlari kunni kun demay, tunni tun demay Ramazonga tayyorgarlik ko'rib xizmatda turishibdi. Barcha-barchalarini, umuman hamma xodimlarni, dinimiz xodimlarini haqlariga bir duo qilsak deb iltimos qildilar. Duo uchun men mikrofonni Zohirjon domlaga beraman. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin. Amma ba'd. Parvardigora hazratni mana shunday ulug' martabalarga yetishida sa'y harakat qilgan, xizmat qilgan, sharoit yaratib bergan hoji onamiz hammamizga ma'lum, u kishini tani jonini sog' qilgaysan, umrlarini uzoq qilgaysan, dillaridagi barcha xayrli maqsadlarga muvaffaq qilgaysan. Farzandlar nabiralarini orzu havasini ko'rib hazratni duosida bardavom bo'lib yurishda u kishilarni o'zing muyassar qilgaysan. Qolganlarni barchalarini o'zing hibsi himoyangda asragaysan. Mana shunday xayrli, savobli xalqimizni ma'naviyatini yuqoriga ko'tarishda, dinimiz yo'lidagi xizmatlarda Ismoiljon boshchiligidagi hamma farzandlarga, shogirdlarga o'zing madadkor bo'lib, balo-yu ofatlardan o'zing hibsi himoyangda asragaysan. Mana shu matbuotlarga ruxsat berib turgan mutasaddilarni ham Alloh taolo barcha xayrli ishlarida o'zi madadkor bo'lsin, el yurtimizni tinch omon qilsin. Mana shunday omon kunlarda xalqimizni ma'naviyatini ziyoda bo'lib borishida Alloh taoloning o'zi madadkor bo'lsin. Ulug' muborak oylarni hammamizga muborak qilib, mana shu oylarni qo'ldan kelgancha ro'zalarini tutib, toat ibodatlarida bardavom bo'lib, gunohlardan forig' bo'lib chiqishni Alloh hammamizga, xalqimizga nasib qilgan bo'lsin. Va sallallohu ta'ala ala xayri xalqihi Muhammad va ala alihi va ashabiha ajma'in bi rahmatikar. Yuqorida ishora qilib o'tdik, lekin alohida ta'kidlab qo'yishimiz kerak ekan. Ruhiy tarbiya kitobini yangi nashri nashrdan chiqdi. Inshaalloh shukrlarda Ramazon tuhfasi o'laroq sotuvga chiqadi. Marhamat qilib sotib olishinglar mumkin. Barchalaringizga tashakkur, qadamlaringizga hasanot. So'zimni oxirida ijozatingiz bilan barchalaringizni, muhtaram tomoshabinlarimizni, hamma-hammalarini, mu'min musulmonlarni kirib kelayotgan Ramazon oyi bilan muborakbod etaman. Alloh subhanahu va taolo Ramazon oyini eson-omon, o'zi rozi bo'ladigan tarzda o'tkazishimizda o'zi madadkor bo'lsin. Kelgusi taqdimotlarda yana uchrashguncha xayr. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.